Va nihoyat 21 yil saqlangan Nexia 1'imizni ham obzorini boshladik. Mana ko'rishingiz mumkin. Pachka turibdi o'zini zavodskoy balonlarida. Umidlarni yaqinlashtirib. Gap yo'q. Bormi shunaqasi? Avtokelishuv faqat siz uchun bunaqa mashinalarni topib beradi. Kanalga bitta obuna bo'lib qo'ying, siz uchun hammasi. Obshufkalar matviy turibdi. Yo'llari zavodskoy. Mana probegni yaqinlashtiring mumkin. 216 kilometr halol probeg. Bormi shunaqasi? Respublikada sanoqli mashinalar bularning hammasi. Mana zavodskoy mantafonlarida lavoy qog'ozlari shilinmagan. Pachka turibdi. Keling bitta bir qator motor qismlarini ham ko'rsataylik. Bunaqa mashina har kun ham chiqmaydi-ku. Voy, buni qaranglar. Metkalarida turibdi. Lux kondisioner, so'z motor. Bormi shunaqasi? Buni yaqinlashtiring. Zavodskoy antifrizlarida. Ekranga like bosib, videoni oxirigacha ko'ring. Bunaqa mashinalar har kun ham chiqmaydi. Keling bitta orqa qismlarini ham ko'rsataylik mashinani. Voy, gap yo'q, lekin buni qaranglar. 2005-yil kasetida turibdi. Bormi shunaqasi, akalar, buni qaranglar. Zavodskoy topchada kalpakga nechindi? Ochilmagan. Kalpaklari bilan turibdi. O'sha yilgi nomerlar mana. Bu hozirgi emas, o'sha yilgi nomerlar. Paketida turibdi. Voy, buni qaranglar. Hidi shunaqa burunga bo'lyapti. Bunaqa hidni his qilishingiz uchun mashina kelib bitta ko'rishingiz kerak. Mana metkalarida turibdi. Gap yo'q. Mashinamiz yoqgan bo'lsa agar raqamlarni qoldiraman. Bu mashina endi bilasizlar, arzon turmaydi. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Faqat antikvar mashinalar va O'zbekistonda sanoqli bo'lgan mashinalarni sizlarga faqat avtokelishuv ko'rsatadi.